Chevrolet Cobalt 2026. Bu oddiy sedan emas, balki kundalik hayot uchun qulay, ishonchli va zamonaviy avtomobil. Chevrolet Cobalt ilk bor 2000 yillarda taqdim etilgan bo'lsa, bugungi 2026 yilgi talqini ancha yangilangan dizayn va texnologiyalar bilan yo'llarga chiqmoqda. Old qismi agressivroq panjara, zamonaviy LED farlar va silliq kuzov chiziqlari bilan bezatilgan. Bu esa unga zamonaviy va jozibali ko'rinish beradi. Shu sinfdagi avtomobillar, masalan, Hyundai Accent, Kia yoki Lada Vesta bilan solishtirilganda, Cobalt o'zining oddiy tuzilishi, arzon xizmat ko'rsatish xarajatlari va yoqilg'i tejamkorligi bilan ajralib turadi. Salon ichida esa qulay o'rindiqlar, sensorli multimedia ekran, Android Auto va Apple CarPlay qo'llab-quvvatlashi haydovchi va yo'lovchilar uchun yetarli qulaylik yaratadi. 2026 yilgi Cobalt odatda 5 litrli benzin dvigateli bilan taklif qilinadi. U shahar ichida sokin va tejamkor, uzoq yo'llarda esa yetarlicha ishonchli harakatni ta'minlaydi. Avtomatik va mexanik uzatmalar qutisi variantlari mavjud bo'lib, boshqaruvi oddiy va tushunarli.